Falokat. Assalomu alaykum dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya men deng. Men dadasi. Uning salyonli salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Forillatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqi. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. Besh. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulchik ko'tarib kelyapti. Bor olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jileppa. Qayda juribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lala tagiliklar olib keldim. Nima edi u? A bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki tagilik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekistonning hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 де, тоже ты поем. Qaytadan kelinglar. Tuya ko'rdilaringmi? Uni agar ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi kulasan? Tog'dan tushmas qor bo'ling dada.